O'zi biznes qilishdan asosiy maqsad shu bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Biznes qilishdan maqsad nima? Ko'p pul topishmi yoki erkinlikka erishishmi? Keling bugun shu haqida gaplashsak. Ko'pchilik inson biznes qilayotganda ishga mukkasidan berilib ketadi. Nima uchun u aslida biznesni boshlaganini yodidan ko'tariladi. Keling shuni bir oydinlashtirsak. Bizning hayotimiz shaxsiy hayotga, oilaviy hayotga, ish hayotiga bo'linadi. Agar kunda 24 soat deb hisoblasak, 8 soat ajratsak ma'qul bo'lardi. Ba'zilarini ko'ramiz, ishiga 15 soatlab, 16 soatlab vaqt sarflaydi. Ba'zilarini ko'ramiz, umuman o'ziga vaqt sarflamaydi. Ba'zilarini ko'ramiz, oilasiga vaqt sarflamaydi. Nima qilish kerak? O'zi hayotda mana shu uchtasini baravar olib keta olgan inson o'zini haqiqiy baxtli deb hisoblasa bo'ladi. Ana endi men 8 soat ish uchun sarflasam, qanday qilib oilamga tirikchiligimga yetkazaman, yaxshi pul ishlay olmayman degan savollar ham bo'lishi mumkin. Uning uchun maxsus qoidalar bor. Qarang, 8 soat deganda shaxsan o'zimni fikrim bo'yicha mana bu biznesga ketkazayotgan 8 soatingiz bu yo'lga ketadigan vaqtingiz, ishga ketish uchun kiyinadigan vaqtingiz, yuvinadigan, ishdan kelgandan keyin o'shan ketayotgan vaqtingiz ham 8 soat ichida hisoblang. Masalan aytaylik, ishga borib kelishingizga yo'l o'ziga 1 soat ketsa, tayyorlanish, yuvinishlarga yana 1 soat ketsa, 2 soat. Demak, siz ishxonada faqat 6 soat vaqt sarflab, qolgan 2 soatini olib qo'yishingiz kerak. Hayyo, biz rahbarlar bunga rozi bo'lmaydi. Hech kim bu narsani ketkazmaydi. Shuning uchun rahbar bo'ling o'zingiz ham. Ya'ni birovlar rahbarlik ostida emas, siz o'z ishxonangizda o'zingiz rahbar bo'ling. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun rahbarlikni o'rganish kerak. To'g'ri, bu qadamma-qadam, pog'ona bo'ladi. Ya'ni mana hozir ichlarini ko'rib chiqamiz. Biz shaxsiy hayotda, biznesda, oilada vaqtlarni taqsimlashni yo'lini ko'rib chiqsak. O'zi biznes qilishdan asosiy maqsad shu bo'lishi kerakki, erkinlikka erishish. Ya'ni siz ish uchun vaqt sarflamagan holda o'zingiz va oilangiz uchun vaqtni maksimum tarzda sarflaydigan bo'la olishingiz kerak. Bunda pog'onalarga bo'linadi, qarang. Uning uchun avvalo siz kimlarga yordam berishingiz kerakligini aniqlab olishingiz kerak. Birinchisi, avvalo o'zimizga yordam berishni o'rganishimiz kerak. Ba'zi insonlar bor, o'zi qayerdadir ishlayapti. Qiynalib turgan bo'lsa ham boshqa odamlar, tanimaydigan odamlar, hattoki tanishlari, qarindoshlari bo'lishi mumkin, yordam so'rayapti. O'zida yo'q bo'lsa, birovdan qarz olib berib yuboradi. Evaziga oradan 3 oy 6 oy o'tgandan keyin u odam buni qarzini bermasa, o'rtada qolib ketib, yo janjal chiqadi, yo o'zi u qarzini yopishga to'g'ri keladi. O'rtada turgani uchun. Ko'p aytishadi, o'rtada turgan nimasiz ketadi? Menimcha tushundingiz. Ba'zilar bor, hali o'zini o'nglab turmasdan boshqalarga yordam berishni boshlaydi. Bu yaxshi, hammaga yordam berish kerak, lekin qadamma-qadam. Ya'ni odam avvalo o'ziga yordam berib, o'zini to'g'rilab olish kerak. Keyin mana ota-ona yo parallelni hammasini olib ketib uradi. Keyin deganim boshqalarga umuman yordam bermaslik kerak degani emas, yordam bersin, lekin o'zida yo'q bo'lib turganini boshqalarga qilib tashlash bu o'zini qiynab qo'yish bilan teng bo'lib qoladi. To'g'ri, bu ba'zi joylarda mos tushmasligi mumkin, ba'zi joylarga sharoitiga to'g'ri kelmasligi mumkin, sharoitga moslashish kerak. Ana endi o'ziga yordam berishni o'zi to'rga bo'linadi. Birinchi bo'lib moliyaviy yordam berishni o'rganish kerak. Ya'ni nima qilsa o'zi pulga muhtojligi yo'q bo'ladi. Nima qilish kerak? Shunchaki ishga ertalab borib kechpayt qaytaverish kerakmi? Yo'q. Ozgina o'qish kerak, o'rganish kerak. Nima qilsa, hozir masalan 1 so'm topayotgan bo'lsa, keyin 10 so'm topsa bo'ladi. Shuni o'rganish kerak. Va uni yo'lga qo'yish kerak. Bu biror bir korxonada zo'r ishchi bo'lib turib, shu 10 so'mni topsa bo'ladi yoki kichik bir ishxonani ochib, o'zi shu 10 so'mni topsa bo'ladi. Keyin o'zini sog'lig'iga, go'zalligiga qarash kerak. Sog'liqqa qaramasak, boyagi mana bu lichnost, ya'ni shaxsiyatdagi sog'lig'imiz yomonlashsa, bilib qo'yinglar. Sog'liq yomonlashgandan keyin hech narsa tatimay qoladi.
Uchinchi bo'lib atrofdagilarimizga vaqt ajratishga o'rganishimiz kerak. Atrofdagilarimiz degani bu oilamiz, o'zimiz, ota-onamiz, qarindosh urug'larimiz, mana silay rahm qilishimiz. To'rtinchi bo'lib biz bilimimiz, ichki kuchimiz shu haqida ishlashimiz kerak. Ibodat u parallelni bo'lsin, boshdanoq bo'lsin. U oldin keyin degan tushuncha yo'q. Biz hozir mana bu moddiyat dunyosi haqida gapiryapmiz. Ma'naviyat bu parallelni bo'lishi kerak. Parallelni so'zi bu tengma-teng baravar bo'lishi kerak degani. Ba'zi bir videolarda chiqarganimizda parallel olib ketganingiz yaxshi desa, uchi deb so'rab qolishyapti. Yo, parallel olib ketilsin. Demak, o'zimizga yordam beramiz. 4 jihat bo'yicha. Moliyaviy birinchi bo'lib pul topishni joyiga qo'yib qo'yishimiz kerak. Chunki pul topishni birinchi bo'lib joyiga qo'ymasangiz, qolganiga vaqtingiz bo'lmaydi. Ko'pchilik odam borda ishlayapti, o'qiyapti. Hoy inson, oilangga vaqt ajrat. Hoy inson, o'zingga vaqt ajrat. Hoy inson, qarindoshlaringga vaqt ajratsa, vaqtim yo'q deydi. Nega vaqti yo'q? Shu pul hal qilib qo'yilmaganda. Chunki nimaga ishlash kerak? Pul topish uchun ishlash kerak odam. Pul hal qilib qo'ymagan. O'ziga yetarlicha pul kelmayapti. Shu ishlamay tursa ham yoki kam ishlasa ham o'ziga yetarli pul bo'lmayapti. Ba'zilar o'qish kerak. Nimaga o'qish kerak desa, chunki yetarlicha pul kelishi hal qilinmagan uni oilasida, undan avvalroq. Agar uning uchun hal qilib qo'yilgan edi, hammada emas, ba'zilarda hal qilingan, ba'zilarda hal qilinmagan. Agar hal qilib qo'yilgan bo'lganida edi, bu shu yurib aytaylik kuniga 6 soat o'qish yoki 8 soat o'qish mumkin paytda u 15 soat, 16 soat shunga balki sarflamagan bo'lardi. Bu degani o'qimang degani emas, o'qish kerak. Yoshlikdan to'g'ri o'qib kelish kerak. Yoshlikdan agar biz 6 soat yoki 8 soat kuniga 5 soat deylik o'qisak, zo'r bo'ladi. Bizda qanday bo'ladi odatda? 1-sinfdan 4-sinfgacha zo'r o'qiymiz, yaxshi. 5-sinfdan 11-sinfgacha nima o'qiganimizni o'zimiz ham bilmaymiz. Ya'ni aksariyat holatda, hamma demayman, aksariyat holatda. Masalan, 7-sinfda bitta fanni boshdan oxirigacha davom et ber desa, ko'pchilik o'quvchilar yeta olmaydi. Yoki 8-sinf yoki 9-sinf. Chunki shunchaki o'tib ketganda, mana shu o'qilmaganning evaziga keyin institutga kirish uchun 3 repetitorga yotib olib ana tarbiyalanadi. O'qiydi. Keyin institutga kiradi. Institutga kirgandan keyin nima bo'ladi? Yana tashlab yuboradi o'qish. Ya'ni tashlab yuborish deganda 1-semestrgacha o'qiydi, 1-semestrdan keyin уже bo'ldi. Odatda mana shu talabalarimizda kuzatiladi. Shu bilan o'qishni bitirguncha til o'rganishi mumkin, boshqa narsa o'qilishi mumkin. Keyin o'qishni bitirgandan keyin ishga borishganda unda boshqaruvchilik qobiliyati kam bo'lsa, unda maxsus bilimlari kam bo'lsa, ana endi kam oylikda qolib ketishadi. Endi uni oshirish uchun ishlayotgan paytida yana o'qishga to'g'ri keladi. Uning uchun oldinroq bilib qo'yish kerak. Mana shu universitetda o'qiyotganda bilib qo'yish kerakki, universitetda bilimi shunchaki ishga kirib olish uchun yordam berishi mumkin. Lekin u yerda zo'r bo'lib ketish uchun boshqa maxsus bilimlar o'rganish kerakligini. Agar maxsus bilimlarni o'rganmasa, boshqalar bilan hamma bilan bir xil bo'lib, hamma olayotgan oylik bilan qolib ketish mumkinligini tushunish kerak va o'rganish kerak. Vaqtni bekorga sarflamash kerak. Shu kunga 4 soat, 5 soat bemalol shunda yetadi. Ana 10 soatlab o'qishganda shart bo'lmaydi. Demak, biz pulni hal qilib qo'ysak, o'qishga va ishlashga bo'lgan vaqtimizni tejasak bo'ladi. Qanaqa pul hal qilsa o'qishga bo'lgan vaqtimiz tejaydi desa, oddiyroq o'qituvchida masalan aytaylik 10 yil borib hech narsani o'rganmay kelgandan ko'ra, yaxshi o'qituvchida qimmatroqga 1 yilda ko'p narsani oldindan o'rganib yursa bo'ladi. Xullas, o'zimizga yordam berganda avval moliyaviy tomondan yordam berishimiz kerak, keyin sog'liq, go'zallik tomonidan yordam berishimiz kerak, keyin odamlarga, yaqinlarimizga vaqt ajratishda yordam berishimiz kerak, keyin ichki kuchimiz ustida ishlashimiz kerak, bilimimiz ustida ishlashimiz kerak. Xuddi shu tartibda ota-onamizga, ustozlarimizga va keyin xalqqa yordam berishni boshlashimiz kerak. Endi ota-onamiz deganda bu yerda oilamizning o'zi ham bor. Bu degani birinchisini oxirigacha kelib bo'lguncha qolgan tashab qo'yish kerak degani emas. Ha, ularni qarab turish kerak, qo'llab turish kerak, lekin tezroq o'zimizni tugatib olib, bunga уже qaramaydigan, vaqtimizni ajratmaydigan, o'zi zo'r bo'layotgan holatga o'tib, keyingilarga o'tib ketishimiz kerak. Mana shu holatda siz masalan aytaylik, ishlasangiz 1 soatda $50 pul topishni boshlasangiz, hozirgi paytda 1 soatiga 500 ming, 600 ming topishni boshlasangiz, kuniga 4 soat ishlasangiz 2 million so'm, 2,5 million so'm, 3 million so'm pulingiz bo'ladi. Kuniga 4 soat ishlaganingizda. Agar siz masalan 20 kun ishlasangiz,
2 million so'mdan oyiga 40 million so'm pul topib qo'yasiz 20 kun ichida. 40 million so'm sizni xarajatlaringizga yetsa, ana endi qolgan ortgan vaqtga bemalol oilaga, o'zingizga vaqt ajratishingiz mumkin. O'zbekistonda bunaqa pul to'lashmaydi-da desangiz, ha, pul to'lashmaydi. Kimga bilasizmi? O'rganmagan odamga. Hamma singari o'sha maktabda, o'sha kollej litseyda, o'sha institutda o'qigan odamlarga unaqa pul to'lashmaydi, to'g'ri. Lekin maxsus bilimlarni o'rgangan odamlar bu pulni ishlab topishlari mumkin. Ya'ni, masalan, Avlod 21 o'zini maqsadi nima uchun ochilgan desa, aynan mana shunaqa maxsus bilimni beradigan insonlarni tayyorlash uchun, ularga yordam berish uchun ochilgan. Men o'zi ko'p aytaman. Hozir mana bu rasxodlar, joylar boshqalar qilingan bo'lsa, kesin hozir 1 yil, 1,5 yil men odamlarga yordam berishga ahd qildim. O'rganib olsin. Masalan, bir kishiga o'rganish uchun 1,5 million, 2 million men xarajat qilib qo'ysam yonimdan. U mana 2 million emas, 1 million to'lasin, qolgan xarajatini yonimdan ko'taraman. Mayli, u kelib o'qisin deb imkon yaratishga ahd qilganman. Va shu narsani boshladik. Hozirning o'zida men sizlarga aytishim mumkin, agar aytaylik 30 million pul kirsa kimdir o'qib, men yonimizdan bu yoqdan 70 million xarajat qilayotgan joylarimiz bor. Siz o'zingizni ustida ishlashingiz uchun biz qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilyapmiz. Endi men har oy bunday aytmayman. Qaysidir holatlarda yordam berishga tayyormiz. O'zingiz ustida ishlamoqchimisiz? Oilangizni, yaqinlaringizni bir yaxshi natijalarga olib chiqmoqchimisiz? Mana imkon. Keling, o'qing, o'rganing. Onlayn o'rganing, offlayn o'rganing. Qaysi biri sizga qulay, o'rganing. Asosiysi siz o'zingiz va atrofdagilaringizga yordam bera oladigan odam bo'ling. Nimani o'rganaman desa, biz o'zimiz korxonalarni tizimlashtirish bo'yicha shug'ullanyapmiz. Chunki o'zim qiladigan ishim shu edi. Odamlar agar o'zi qilayotgan ishini yaxshi ko'rsa va buni foydali deb hisoblasa, boshqalarga ham ulashishni xohlaydi. Chunki Maslow piramidasida shunaqa tuzilgan. Birinchi bosqichda unga pul kerak, shaxsiy ehtiyojlar kerak. U pul yetarli bo'lgandan keyin ikkinchi bosqichda unga xavfsizlik kerak, shu pulni yana topish. Uchinchi bosqichda unga jamoa kerak, to'rtinchi bosqichda hurmat kerak. Beshinchi bosqichda mana boshqalarga yordam berish bosqichiga chiqish bor. Mana shu oxirgi bosqich. Kesin mana o'rgansin, qilamiz deb. Chunki boshqalarga yordam bergan holda o'ziga yordam olish mumkin-da. Mana shu narsani o'zingizda ham ushlab olishingiz kerak. Birovdan yordam olmoqchimisiz, avval yordam bering. Mana shunda qanday yordam bera olaman? Nima bilan bir unga foydam tegadi? Shuning ustida ishlang, o'rganing, shunga yordam bering. Sizga ham shunaqa yordam keladi. Siz imkon qadar boyaga yordam berishda o'ziga yordam berish, ota-onaga, ustozlarga, xalqqa imkon qadar quyoshga o'xshashga harakat qilishingiz kerak. Quyosh shunaqada, u odamga ham, bu odamga ham hammaga yordam beraveradi. Kim shu nurga chiqsa, nurdan bahramand bo'laveradi. Mana bunaqa emasda, bu odamga yordam beraman, bu odamga yordam beraman demaydi. Shu bir xil nurni, issiq bo'lsa hammaga bir xil issiq nur, sovuqroq bo'lsa hammaga bir xil sovuq nur. Oddiyroq nur, kuchsizroq nur, kuchli nur tarqataveradi. Siz quyoshga o'xshab porlayvering. Nur tarqatavering, yaxshilik tarqatavering. Yaxshilik tarqatganingizdan siz imkon qadar atrofingizga yaxshi odamlar yig'iladi. Sizni ishlaringiz sekin o'nglanib boradi. Borgan sari o'zingizni ishingizda mutaxassis bo'lasiz. O'zingiz ishingizda mutaxassis bo'lib, xohlasangiz korxona ochasiz, xohlasangiz biror korxonada rahbar bo'lib ishlaysiz, sekin ko'tarilasiz. Mana shunda oilaga, o'zingizga, biznesga ajratayotgan vaqtlaringizni taqsimlab olishingiz mumkin. Lekin shunchaki maktabni bitirib, institutni bitirib, qayergadir ishga kirib, bu narsalarga erishish ozgina qiyinroq. Agar sizda maxsus bir ishongan tog'ingiz, poddershkalaringiz, tanka deymiz, bizda tilda tog'ingiz, dodingiz, bobangiz mana bu turib bermasa qiyin. O'zingiz qilishingiz qiyin. Shuning uchun imkon qadar agar siz orqangizda turib beradigan, ko'taradigan odam bo'lmasa, siz o'zingiz mana shu holatdan olib chiqish uchun o'rganing. Bilib qo'ying. Pul topish piramidasi mana bunday bo'linadi. Jismoniy mehnat qilsangiz, mayli pul emas, istagan muvaffaqiyat deylik, jismoniy mehnat qilsangiz, mana bu uchburchakda. Mana bu uchburchakdagi manimcha foydani olasiz. Bitta pulla, bitta muvaffaqiyat. Yoki siz aqliy mehnat qilishni o'rgansangiz, aqliy ishlashni o'rgansangiz, mana shu uchburchakdagi ikkinchi pog'onani ko'proq muvaffaqiyat olasiz. Siz odamlarni qalblari bilan, emotsiyalari bilan ishlash
orqali mana shuni ishga yo'lga qo'ysangiz, o'sha ko'proq muvaffaqiyatga erishasiz. Ularni ruhi bilan ishlashni o'rgansangiz, yana ham ko'proq muvaffaqiyatga erishasiz. Biz agar jismoniy ishlab yurgan bo'lsak, mana bu uchburchak bo'yicha shu aqliga o'taylik, o'rganaylik. Shu uchun mana sizlarga imkon qadar qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilyapmiz. O'zingizga, ukangiz, jiyaningiz, tanishingiz kimga shu narsa foydali bo'lsa, yuboring. Kelsin, o'rgansin, biz o'zimizni yordamimizni beraylik, ular o'zini yordamini bersin. Birgalikda ishlaylik. Xudo xohlasa, biz o'rgana mana shu ilmlar orqasidan yaxshiliklarga erishamiz. Sizlar bilan Ahrulxo'ja Rahmatxo'jayev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.